Hammaga salom dostlar, sizlardan yana Hammabop TV kanali. Dostlar, bugungi videomiz sizlarga Telegram kanal gruppalarga o'zbek aktiv odamlarni qo'shishni o'rgatamiz dostlar. Albatta, video o'xsa videoga like bosishni unutmanglar va kanalimizni yangi ko'rayotganlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Hali bundan-da qiziq va foydali bo'lgan video darsliklarini chiqarishga harakat qilamiz. Albatta, qo'ng'iroqcha tugmani ham bosib qo'yishni unutmanglar. Sababi qo'ng'iroqcha tugmani bossalaringiz biz chiqarayotgan har bitta videodan ogohlantirib boraveradi do'stlar. Qani bo'lmasa ketdik, videoni ko'raylik do'stlar. Do'stlar, birinchi navbatda sizda mana bu programmani, Lois programmani yuklab olishingiz kerak. Bu programmani biz Telegramdagi kanalimizga tashlab qo'yamiz va bu programmaga kiramiz. Kirib, mana bu yerda vход в Telegram degan joyini bosamiz. Shunda mana bu botga, ya'ni manzildagi botga kirish kerak albatta. Va kirgandan so'ng start tugmasini bosish kerak. Va shunda biz prilojeniyaga qaytishimiz kerak. Mana ko'rganlaringizdek, prilojeniyaga keldik va endi qiladigan ishimiz, birinchi navbatda biz mana bu birja bo'limiga o'tamiz. Mana bu yerdan biz mana bu tangalarni yig'ishimiz kerak albatta. Uning uchun Wponlet so'zini bosamiz va Открыть so'zini bosamiz va Присоединиться so'zini bosib prilojeniyaga qaytamiz. Proverka qilamiz. Ko'rganlaringizdek, bizga mana bu yerda tangacha tushdi. Va har bittasini xuddi shunday qilamiz. Bu juda oson. Shunda bizga o'zbek aktiv odamlar qo'shiladi, do'stlar. Mana. Ham bular chiqib ketishi kamdan-kam uchraydi. Chunki bu o'sha nimani qonun qoidasida shunday ko'rsatilgan, chiqib ketmaslik kerak kanaldan. Mana hammasiga bitta-bitta shunday qilib chiqiladi. Mana ko'rganlaringizdek, bizga 3 dona zadaniya qoldi. Shu zadaniyalarni bajarganimizdan keyin bemalol keyin tangachalar yig'ib bo'lingandan keyin nima qilishimiz mumkin, ya'ni o'zimizni kanalimizga odam qo'shishimiz mumkin. Qisqasi, arablar bo'lmaydi kanalingizda, chunki hozir arablar o'z bosib ketdi hamma kanallarda, nakrutkalarda. Mana bir dona qoldi. E'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, ko'p kanali o'zbeklarda kanali turibdi hozir. Misol uchun qo'shilayotgan kanallarimizni ko'pi o'zbeklarda kanali. Shuning uchun shunda o'zbeklar ko'p qo'shiladi. Endi mana biz hozir shuncha tanga yig'dik, ya'ni 63. Endi biz nima qilishimiz kerak? Moyzadaniyaga o'tamiz. Bu yerdan plus tugmasini bosamiz. Va mana bu yerga o'sh kanalimiz manzilini qo'yamiz. Va keyin bir dona podpischikni narxini nima qilamiz? Misol uchun hozir 5.6 tangachadan narxda biz endi o'rtacha 5 tangachadan, ya'ni 5 dan donasiga 5 tangachadan nima qilamiz? Shunda bizaga 10 ta odam qo'shadigan bo'lsak 50 monet ketadi. Va ko'rganlaringizda qimmatroq bo'lsa ham tez qo'shiladi odam. Va mana ko'rganlaringizda biz hozir 50 ta odamga 10 monetdan, ya'ni 5 monetdan ketyapti. 10 ta odamga 50 monetga 10 ta odam ketyapti do'stlar. Endi buni to'g'rilaganimizdan keyin mana bu tugmachani bosamiz va shunda bizga zapushina deydi. Biz keyin bemalol qolgan ishlarimizni qilaveramiz va odamlar o'zi asta sekinlik bilan qo'shilaveradi. Mana bu yerdan
ko'rib tursangiz, bola abonent qilsangiz nechta odam qo'shilib turganini ko'rib turasiz do'stlar. Bu albatta birdaniga qo'shilmaydi. Mana arab qo'shadigan programmalarga o'xshab birdan qo'shilmaydi. Buni mana bu Lois programma orqali botdan aktivatsiya qilib Lois programma orqali qilinadi albatta. Bu programmani Telegram'dagi kanalimizga tashlab qo'yamiz va o'sha botni ro'yxatdan o'tish manzilini ham videosiga qo'yamiz. O'sha manzil orqali o'tib bemalol shu botga kirib, xohlasangiz biz qo'ygan hozirgi manzil orqali o'tsangiz botga, birdaniga prilojeniyasini o'sha bot orqali ham yuklab olishingiz mumkin. Shunda keyin bemalol ustanovka qilib, mana xuddi biz hozir qilganimizdek, xuddi mana shunda bajarib, zadaniyani bajarib va shu o'z kanalingizga odamlarni qo'shishingiz mumkin do'stlar. Qisqasi hammasi o'zbeklar bo'ladi, pastda 90% arablar bo'lmaydi. Va biz bundan keyingi nimalarda, videolarda albatta yana shunga o'xshash Telegram gruppalarga odam ko'paytiradigan, nakrutka qiladigan hali hech qaysi kanalda yo'q mavzu nimalarni qo'ymoqchimiz. Shuning uchun bizni kuzatishda davom etingiz albatta. Video yoqsa videoga like bosishni unutmanglar do'stlar. Mana do'stlar, bizaga уже bir kishi qoldi qo'shilishi. Shu bilan mana 10 ta bo'ladi. Bir kishi qo'shilsa, endi hozir biz Telegram kanalimizga kirib ko'ramiz. Mana do'stlar, ko'rganlaringizda ko'pi mana o'zbeklar. Mana bular qo'shilganlar. Hozir shu yaqin orada mana shu 10 ta qo'shilgan odammiz. Qisqasi bu mana arablar emas, ko'pi hammasi aktiv o'zbeklar. Shuning uchun sizlarni ham shu botdan bemalol nima qilishlaringizni tavsiya berib qolaman. Albatta bot manzili videosida bo'ladi do'stlar. Bemalol o'tib o'sha yerdan o'zlaringiz Telegram kanallaringizda bemalol ko'paytirib olishingiz mumkin obunachilar sonini.